şu tong saharda o'rindan turib chiqib ketyaptirib, onadan duo olib keldi. Onasini oyog'ini o'rtib keyin ish safari yo'llanar. Yillar o'tdi, oylar o'tdi. Mana shu yigitni boshqa bir viloyatga, boshqa bir uzoqroq joyga ishga joylatishdi. Men borolmayman u yerga desa, seni shu yerga ishga qo'yishdi, ishga bormasang bo'lmaydi desa, men tong saharda o'rindan turib ota-onamni, onamni duosini olardim. Onam oyoqlarini o'pib keyin ishga ketardi.